Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ro'molga kirgan mashhurlar safi yana kengaymoqda deya xabar bermoqda Telegram va Instagram tarmoqlari ijodkorlari. Ma'lumotlarga qaraganda yaqindagina turmushga chiqqan Madina Nigmatullayeva ham ro'molga kirgan. Xabaringiz bor, u aktyor Mahmud Tursunov bilan oila qurgan edi. Ammo Madina Nigmatullayeva bu haqda xabar bergani yo'q. Lekin rumol o'ragan holatdagi fotosuratlari tarqaldi. Biz esa ushbu ma'lumot tasdig'ini topganidan so'ng sizlarga yana xabar beramiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.